Hamyonbop narxda katta zali bor, to'rt xonali, 109 kvadratli xonadonni man sizlarga обзор qilib beraman. Shunaqa xonadon qarayotgan yaqinlar bo'lsa, maksimal tarqatib qo'yinglar. Havas qilgan bo'lsangiz, bitta laychani bosib qo'yinglar. Ko'ryapsizlar, zalimiz ham anchagina katta, 12 tali stol stul qo'yilgan bu yoqqa. Потолок larimiz baland, to'rt xona полноценный, alohida kattagina oshxonasiga ega, bir boshdan ko'rsatib beraman. Narxi juda ham zo'r narxda bu xonadonni olib qo'ysangiz, ishoninglar, achinmaysizlar. Lokatsiyaga keladigan bo'lsak, lokatsiyamiz Sebzorda Rivera Mallni bilsalar, bilganlar bilishadi, juda ham yaxshi joyda joylashgan. Yo'lni yuzi g'ishtli новостройка ni 9-этаж turibmiz, 11 этаж li дом ni 9-этаж i, katta lifti bor. Kirishimizni mana shu joydan boshlanadi. Bu yoqda qarang, мягкий zona, oyoq kiyim kiyib bemalol o'tirasiz. Bu yoqda шкафный zona va bu yoqda kattagina oshxonamiz bor. Buni ko'ramiz, qani kelinglar. Oshxona ham juda ham kattagina qilingan. Bu yerda oltitalar o'tiradigan stol sul, bu yoqda мягкий zona. Buni ham ochib olib, maza qilib, спальня qilib foydalansangiz ham bo'ladi. Oshxona juda ham katta. Kvartiramiz yana qulayliklari сквозной. Mana bu joyga TV zonani joyi tashlangan, bu yerga bitta televizor qo'yib beramiz. Azizlar, narxini aytib o'taman. Срочный 165 ming стартовый, kelishtirib beraveramiz. Shoshilinglar, to'rt xona 109 kvadratni tashkil qiladi. Koridor ko'ryapsizlar, juda ham chiroyli qilingan. Endi mana bu gulga ham qarang, ahamiyat berib o'ting, juda ham chiroyli. Mana bular shpondan qilingan. Bu yoqda esa санузел imiz bor. Bu birinchi санузел, umumiy uyimizda ikkita санузел dan iborat. Uy olayotganda baribir egasi ham yaxshi bo'lishi kerakda. Egasi yaxshi bo'lsa, uydan yanagida baraka topasiz. Uyimiz egasi ham juda ham yaxshi insonlar, inshaalloh sizga ham chiroyli narxga berishadi. Bu детский xonamiz bo'ladi. Ko'ryapsizlar, juda ham chiroyli qilingan, ikkitalik karavot, u письменный stollari, o'zini ikkita shkaflari bor bolalar uchun. Endi kelinglar, bu yoqni ko'rsatib beraman sizlarga. Uyimizni narxi 165 ming aytib o'tdim, do'stlar. Bu мастер спальня miz bo'ladi. Yoqsa, layk bosib qo'ying. Bu o'zini санузел iga ega, bu yoqni vanna qilib qo'yishgan. Bemalol ko'piklatib, xorda chiqarib dam olsangiz bo'ladi vannada ham. Bu o'zini garderoblari bor va спальня miz ham ana anchagina katta. Uyimizga faqat kiyim kechak bilan kelsangiz bo'ldi, faqat pul olsangiz bo'ldi. Hujjatlarimiz joyida, kadastrlar joyida, hech qanaqa muammosi yo'q. Qarang, panorama oyna. Rivera Mallda o'tganingizda g'ishtli новостройка miz bor. Bu новостройка miz o'sha новостройка bo'ladi, azizlar. Xo'p, shlagbaum bor, закрытый двор, hech qanaqa uyimizda muammo yo'q. Срочный sotilyapti, narxini kelishtirib beraveramiz, azizlar. Shuning uchun shoshilinglar. Qiziq bo'lsa, maksimal tezroq telefon qilaverasizlar. Sotilib ketib qolmasdan, успеть qilib qoling yoki kvartira qarayotgan yaqinlaringiz bo'lsa, ularga максимальный uyimizni tarqatib qo'ying. Zo'r uylardan uzoqlashmang. Shunaqangi chiroyli xonadonlarni birinchilardan ko'rmoqchi bo'lsangiz, arzon narxda Telegram kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Hammalarni yaxshi ko'raman, o'zingizdan ehtiyot qilinglar. Videomizni oxirigacha ko'rib, layk bosganingiz uchun kattakon rahmat. Xayr.